Kecha 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan yangi O'zbekiston bog'ida salyut otilishini tomosha qilish uchun ko'plab odamlar yig'ildi. Shu sabab Toshkent ko'chalarida uzundan-uzun tirbandlik yuzaga kelgani aks etgan videolar ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi.
Yangi O'zbekiston parkiga ketib olish. Polniy probka. Mashina turibdi anchadan buyog'iga. Mashina qo'zg'almayapti, faqat turibdi. Ham yangi bozor tarafdan yangi O'zbekiston parkiga qarab kirgizishdi, lekin yo'l nariyo bilmayman. Yarim soatdan beri turibdi hamma. Odamlar hamma o'chirib tushib olgan. Lekin mana buna qilib yurg'izmasa, nega ko'chani boshidan kirgizishadi? Nima kerak endi bu odamlar mana shunaqa ushlab o'tirish. Ketgan nariyo, mo'stu nariyoga chiqib turibdi.